Assalamualaikum, jurnalist ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mehmon bolsangiz, obuna bo'lishni unutmayın. Türkiye'ye kelin bo'lgan Özbek Show Business vakilleri. Türkiye statistikası ma'lumotlariga göre, o'tgan 2019 yıl davomida jami 1550 nafar O'zbekistonlik kız Türkiye fuqarolariga turmushga chiqqan. Turli yillarda Turkiyaga kelin bo'lgan O'zbekistonlik qizlar orasida O'zbek show biznes vakillari ham bor. Nargiza Salmonova. Taqdirlar, U Maryam Maryam, Aldangan ayol, Farhod va Shirin kabi filmlardagi turli obrazlari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish aktrisa Nargiza Salmonova 2018 yilda Turkiya fuqarosi Emrah Sayyanga turmushga chiqqan. Nargiza va Emrahning to'yi Istanbul shahrida Bosfor dengizidagi kemada bo'lib o'tgan. Aktrisa har doim to'yi kemada bo'lishini orzu qilgani haqida aytib bergan. Dilnoza Saidova. Sevimli telekanalining Zamon informatsion tahliliy dasturi boshlovchisi Dilnoza Saidova 2019 yilda Turkiya fuqarosiga turmushga chiqqan. Dilnoza Instagramdagi sahifasida o'ziga muvaffaqiyatli kariyeradan oilasi uchun voz kechgan teleboshlovchi deya ta'rif bergan. Kamola Arslonova. Kirakash, Sevginator 2 filmlarida, Opa-singillar serialida rol ijro etgan aktrisa Kamola Arslonova ham Turkiyaga kelin bo'lgan. Opa-singillar serialidagi Shahnoza obrazi aktrisani elga tanitgan. Kamola Diyora taxallusi bilan qo'shiq ham aytgan. Mesut va Kamola hozirda Turkiyada yashashadi. Ularning 40 farzandi bor. Kamola Instagramdagi postlaridan birida qizini o'zbek yigitiga turmushga uzatishni xohlamasligini, lekin o'g'il farzand ko'rsa O'zbekistondan kelin qilish niyati borligini yozgan. Zamira Ortiqova. Sevimli telekanalining yana bir boshlovchisi Zamira Ortiqova 2019 yılda turkiyalik Kurol Kurt bilan turmush qurgan. To'y Istanbul shahrida 2 yoshning oila a'zolari va eng yaqin do'stlari qurshovida bo'lib o'tgan. Teleboshlovchining to'yida bir nechta O'zbek show biznes vakillari ham ishtirok etgan.